Bir ayol doimo qo'llari duoda, tili zikrda ekan. Yaratgandan birgina iltimos bilan ibodatlarida doim duo qilar ekan: "Ya Robbim, qalbimga xotirjamlik ber, halovat egasi qil mani", deb. Lekin o'zi esa har kuni "Rostini aytdim-ku", deb kimnidir qalbini achchiq gapi bilan og'ritib qo'yayotgani sezmas ekan. Yana kimnidir "Men haqliman", deb kechirmas ekan. Doim "Nimaga unda bor, menda yo'q?" deb o'zgalarni hayoti bilan o'zini solishtirib nolishni qo'ymas ekan. Xullas, bir so'z bilan aytganda, kimnidir qoralar, kimnidir kamsitar, kimnidir kechirmas ekan. Bir kuni u olim bir kishini huzuriga borib so'rabdi: "Taqsir, nega duolarim qabul bo'lmayapti, qalbimda sakinat yo'q?" deb savol beribdi. Olim sokin ovozda javob beribdi: "Sen xotirjamlikni Ollohdan so'rayapsanu, lekin o'zing uni o'zingdan yiroqlashtiryapsan. So'zlaring bilan qalb sindirasan, g'iybat bilan barakangni o'chirasan, kechirmaslik bilan yuraklarni zanjirlaysan. Qalb xotirjamligi axloq bilan, amal bilandir. Endi o'zing bir tafakkur qilib, javobni o'zingdan qidir", deb javob beribdi. Ayol uyiga qaytib birinchi marta duo qilibdi: "Ya Robbim, nafaqat xotirjamlik ber, balki uni saqlab qola oladigan qalb ber, tafakkurimga kuch ber, idrok ber", deb.